Ha, Gentrani ishqibozlari bor. Masalan, sog'liqlaringiz, kayfiyatlaringiz, ishingiz hammasi joyibmi? Shu Gentra 7dan ballar beri boshqacha bo'ladi haqida. Imchakki ballar bo'ladi deydi-ku. Shari ko'kir ballar. Gentra avtomobili lyuks dunyoga kelgan, hurmatli yurtdoshlar, sotuvga. Mashinamiz 2018 yilda ishlab chiqilgan yildan aytadigan bo'lsak, mashinamiz абсолютно родной, цвет ina keladigan bo'lsak, мокрый asfalt, ya'ni jika цвет, bizlar xalq tilini aytadigan bo'lsak, мокрый asfalt, hurmatli yurtdoshlar. Mashinamiz абсолютно toza dedi, hech joyida краска si yo'q dedi, ходовой taraflama, motor taraflama hammasini javob jo'ram deb turibdi. Jo'ramizni mashinasi. Shuni sotaman dedi, xudo xohlasa shuni kuzatib o'tishga harakat qilamiz. Mashinamizga, hurmatli yurtdoshlar, hamma наворот lar qilingan, musical pultlar qo'yilgan, monitor qo'yilgan, aslida keyin полик, релом, чехол bor, huvajlari qilingan. Самое главное, 90lik ma 100lik metan ballonlar ham bor. Yurgan kilometrlari bilan batafsil kuzatib ma'lumotlarni berib o'tishga harakat qilamiz. Agarda sizda kuzovchi donish ustalaringiz bormi, elektriklaringiz bormi, bemalol kelib tekshirtirib, chitnak ko'rib olaverasizlar, xudo xohlasa. Videorolikimizda befarq bo'lmang, arzimas mehnatimiz qadrlab, videorolikimizda обязательно enjirdan layklarni bosib, bu videorolikimizni avtomobil qidirib bilgan donish bilishingizni jo'natib qo'ysangizlar, videorolikimiz keyinroq tarqalishida hamda o'sha Gentrani tezroq sotilishida o'z hissangizni qo'shgan bo'lasizlar. Videorolikka ko'rishda davom qilaringlar. Hurmatli obunachilar, yurganingizda mashinamiz абсолютно родной, bir gram ham краска degan joyi yo'q, ya'ni kirchilgan joylarni ham ishlatmay qo'yibdi jo'ramiz. Narxi qaytadi dedi, ishlatsam jo'ra dedi. Ballonlarni состояние sini ko'rishingiz mumkin. Yana 1 yil, 1,5 yil suriydi, xudo xohlasa. To'rt ballon ham нормальный состояние da ekan. Ko'rishingiz mumkin. Salon qismini ko'rsatamiz. Ina bu mijigari ko'rganlaringizdan 9-chi degan. To'rtinchi поколение metan ekan bunda. 90lik ballon, yurgan kilometri 137 ming yurgan, monitor bor, чехол gizlingan, 7da полик bor, bar bor. Ibillarni даже Gentrada yozdirib ham qo'yibdi ekan buni jo'ramiz. Torpedaga чехол ham tashlab qo'yibdi yana. Xo'p. Endi buni sizlarga bagaj tarafini, aslida keyin xudo xohlasa to'rtinchi поколение metanni ko'rsatamiz. Ina bu 90lik metan ballon. Запаска si shuda ko'rishingiz mumkin. Donkrat ham shu ekan. Mashina краска si yo'q deganimi? Ha, абсолютно родной, ishlanmagan deganimi sababi, hurmatli yurtdoshlar, ina qichirgan joylari bilan turibdi. Narxi qaytadan ekan, краска deydigan bo'lsangiz, полировка dan ketsa kerak, ozgina lak urdirib berib xarob bo'lsa ko'rsangizlar, полировка dan ketsa kerak ko'ri. Lyuks dunyoga kelasizlar, ajoyib qilib Bekzod ukamiz taxlab beradi, xudo xohlasa. Bu muammolaringizni. Nasib. Ina bu motor qismi. Ina bu to'rtinchi поколение metan bo'ladi. Radiatorni ko'rishingiz mumkin. Narxini aytdikmi mashina, hurmatli yurtdoshlar? Mashinamizning narxi 118 million so'm, kelishadigan joyi bor. Ana kuzovchi elektrik donishingiz bo'lsa, bemalol kelib tekshirtirib olaverasizlar. Sog' salomat bo'lasizlar. Bugungi videorolikimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi. Videorolikimiz shu o'rnadan ko'rganlaringiz uchun hammangizga kattakon rahmat. Iloyim hammamiz xonadonimizda shu mashinadan zapasa bir dona durg'ay. Salomat bo'lasizlar.